biznes yo'lga qo'yayotganda katta maqsadni eksportni maqsad qilib qo'yinglar. Uje manba savdo, magazinlar, butiklar, u sohalar to'l bo'lgan. U sohalarga kichkina pul bilan ham kira olmaysizlar. Masalan, o'sha oziq-ovqat do'kon ochmoqchi bo'lsam, o'rizorda sizga kamida 100 ming pul kerak. 200 ming kerak. Sababi yoningizdagi do'kon 200 ming molni Xorazm, Qoraqalpoq, Buxoro, Farg'ona, Namangan hammasiga 20-30 ming mol realga berib qo'ygan. A siz hozir hammasiga yana realga berishingiz uchun pul kerak sizga. Siz ularni predoplataga ko'ndira olmaysiz. Keyin yana bitta zo'r fikr beraman sizlarga. Nima soha qilmoqchi bo'lsanglar ham, O'zbekistonda hali yo'lga qo'yilmagan sohani qilinglar.